ma'lumki, 22 dekabr kuni yurtimizda muhim siyosiy jarayon, O'zbekistonlik Majlis qonunchilik palatasi viloyat, tuman, shahar kengashlariga aynan deputatlik saylovlari bo'lib o'tadi. Saylovlarni demokratik tamoyillar asosida olib borish uchun qanday tayyorgarlik ishlari amalga oshirilmoqda? Hozirgi kunda mana aynan siz birinchi okrug rahbari. Birinchi okrug. Bizning tarkibimizda birinchi degrez okrugining rahbariman, raisman. Bizani birinchi degrez okrugining tarkibida birinchi, ikkinchi, uchinchi, uchta uchastka bor. Saylov uchastkalari. Hozir biz aynan shu uchinchi uchastkada turibmiz. Bu yerda shu tashkiliy ishlarimiz bor biz. Bu ham chiroyli gap bo'ldi bu. Demokratik deganimizni o'zi xalqqa erkin, ochiq tarzda, lekin yopiq ravishda o'z qolib birov aralashmagan holda ovoz berish. Tashkiliy ishlarga o'tadigan bo'lsak, tashkiliy ishlarimiz tashkillashtirilishi kerak. Sharoitlar qanaqa bo'lishi kerak? Sharoit asosan shu haliga erkin emin kirib, hech kim xalaqit bermagan holda kelib, o'zining nomzodini ko'rib, kimgasa ovoz bergan, yana qaytadan tanishib chiqib, ichkariga kiradi, o'ta kutib olishadi. Saylov to'g'risidagi xalqqa tushuncha bo'lishi uchun o'sha saylovga oid konstitutsiya va kodekslardan aynan shu saylovga taalluqli qonunlarni bu yerda qo'ydikki, xalq ko'rib, tanishib, buni nimaga ovoz beryapti, qanaqa ovoz beryapti, qanaqa erkinliklar bu yerda, qanaqa huquq, haq-huquqlari himoya qilinyapti degan ma'nodagi hamma bu yerda o'sha qonunimizni bandlarini bu yerga tavsiya qildik. Bu yerda saylovchiga yo'riqnoma osib qo'ydik. Bu yerda saylovchini qanday xatti-harakatlar qilishi bo'yicha, o'z huquqidan foydalanib qanday xatti-harakatlar bilan saylov ovozini boshlash, ovoz berishni boshlash va yakunlash hamma tartiblari, tartib-qoidalari ko'rsatilgan bu yerda. Asosiy bu yerdan saylovchilar hammasi bu yerdan kirib kelishadi. Bu yerda xodimlarni kutib olishadi. Elektron kompyuterchilar hammasi bu yerda bo'ladi. Bu elektron tizimga ro'yxatga olishadi. Keyin har bir ko'chaga o'zini anaqasi belgilangan xodimi o'tiradi. Mana o'zimizning komissiya a'zolari har bir ko'cha o'ziga bo'lib berilgan. Unda adashish bo'lmaydi, talashish bo'lmaydi. Har kim o'zining ko'chasi ro'yxatiga boradi, biletini oladi. Shundan borib to'g'riga kabinaga o'tadi. Yaqqa. Mana ko'chalarning hammasi nomi ko'rsatilgan. Bizda 15 ta ko'cha bo'lib, hammasida mana shu komissiya a'zolari o'tiradi, shu yerda qabul qilib olishadi ularni. Ko'chalarga bo'lingan hammasi. Bu yerdan biletni olgandan keyin hech kim xalaqit bermaydi, kirib mana kabinalar. Birinchi kabinamiz nogironlarga mo'ljallangan. Nogironlarga bemalol kolyaskada keladi, ichi boshqalarga nisbatan bu kengroq, ichi qulay sharoitda bor. Mana endi buni ichida mana endi shu saylovchilarimizga qulay bo'lsin uchun belgilar, qanday belgilar qo'yish mumkin? Shu hariga saylovchiga shu uch xil belgi hammasi tavsiya qilingan bularga. Rus tilida belgilangan, tushuntirilgan. To'rtta kabinamiz bor. Bemalol hammasi. Ya'ni to'rtta kabinamiz bor. Betdan chiqqandan keyin erkinlik bilan keladi, hech kimning ishtirokisiz betda. Bu manba olganimiz bu ko'chma qutimiz. Ko'chma qutimiz bu nogironlarga uydan qimirlamaydigan nogironlarga mo'ljallangan. Buni kechqurun boramiz-da, o'sha saylov tomon bo'lish arafasida 1 soat, 2 soat aylanib, ulardan ovozini olib chiqamiz. Ikkita komissiya a'zosida bu umumiy foydalanadigan. Bu yerdan endi mana misol uchun bu yerdan yozib o'zini ovozini tanladik, hech kim ishtirokisiz keldi, ovozini beradi-da, yana shunday qaytib chiqib ketaveradi, shu tarafga qaytib chiqib ketaveradi. Endi bu tarafdan kelishda bu 10 tarafga qilgan joyimiz 5ta o'sha hammasi partiyalarning a'zolariga kuzatuvchilarga joy qilib qo'ydik. Bitta hammasini o'zini ramziy anaqalari bilan yana bitta qo'shimcha kuki ilgari bo'lmas edi bu. Bizani mahalla fuqarolar yig'ini tomonidan ham hozir bitta kuzatuvchi ishtirok etayotgan bo'ldi. Albatta bitta ziyoli insonni qo'yib qo'ydik bitta. Hozir bu odam qatnashadi boshidan oxirigacha. Sobir aka, bilasizmi, oldingi saylovlarda ko'p kuzatuvchilar o'zlarini haq-huquqlarini hamma ham bilmaydi-da. Bilmaydi. Keling, qisqacha ma'lumot bering. O'sha saylov jarayonlarida ishtirok etadigan kuzatuvchilarning vazifasi nima? Ular saylov jarayonlarida bevosita aralashishga haqlimi, haqli emasmi? Men buni tushuntirib beraman. Endi bularni kuzatuvchilarni o'ziga yarasha haq-huquqi bor. Bu yerda o'tirishadi. Bu yoqqa borib yoki bu elektron tizimga yoki bularning oldiga borib
aralashishi mumkin emas. Bo'layotgan harakatlarni qonuniy noqonuniylikni kuzatib o'tiradi. Yoki bu yoqqa yoki bu yoqqa yaqinlashish mumkin emas. Yo'q, birovni ushlab olib, biron bir agitatsiya propaganda ishlariga ruxsat berilmaydi. Demak, jarayonda suhbatlashish mumkin. Suhbatlashish mumkin o'zaro. Lekin bu kirib kelayotgan saylovchilar bilan suhbatlashish yoki biron bir taklif yoki bir anaqa e'tiroz bildirish ularga cheklanadi huquqlar. Rasmga olish ham agar shu agar o'zining mandati bo'lmasa, ular ham cheklanadi. Tushunarli. Cheklanadi shu umumiy tarzda rasmga olishga ruxsat beriladi shu huquqi bo'lsa agar shu jurnalist bo'ladimi yoki biron bir shu komissiya a'zolaridan bo'ladimi? Lekin yaqin borib ichida kabinaning ichida yoki mana bu ovoz berish jarayonida ular taqiqlanadi. Saylovchining ovoziga beriladi. Yo'q, hech xalaq berish mumkin emas. Yana bitta yaxshi yaratib qo'yganimiz bu yerda ikkinchi eshik. Erkin bir-biriga xalaq bermasdan hamda ikkinchi eshikdan chiqib ketish uradi bu yerdan. Saylov jarayonida yo'qsa tartibli o'tishiga. Tartibli o'tishi yaxshi bo'ladi. Hech kim bir-biriga xalaq bermaydi bu yerda. Saylov oldi harakatlarimiz shu 100% ga yetilsa men yanishib qolaman. Chunki hamma xat hujjatlarni tayyorlab qo'ydik. Berilgan hujjatlar hammasini berdik. Xalq shu taklif tomonlar bilan ta'minlandi. Saylovga endi yakdi bilan kelsa bo'ldi, shu kutib olamiz. Kuzatuvchilar nafaqat mahalliy kuzatuvchilar, balki xorijlik kuzatuvchilar. Xorijli ham menimcha mamnun bo'lib ketadi. Endi bu yerda hammasi tabiiy bo'lgandan keyin albatta xursand bo'lib ketishadi. Bu yerda u birovni majbur qilish yoki bo'lmasa biron bir anaqa yo'q. Albatta xursand. Xudo xolasa yaxshi o'tib olamiz saylovni. Salomat bo'linglar.